Hammaga salom. Bugungi videoda biza qaysi кирка lar nechidan tosh turishini bilib olamiz. Qani, ketdik. Birinchi кирка bizda bu daraxtli кирка. Qani, ketdik. Daraxtli кирка 59 ta blok buzdi. Ikkinchi кирка miz bu toshli кирка. Qani, ketdik. Toshli кирка 131 ta blokni buza oldi. Navbatdagi кирка bizda temirli кирка. Qani, boshladik. Temirli кирка da 250 ta blok buzdim. Keyingi кирка miz oltinli кирка. Qani, boshladik, do'stlar. Beshinchi кирка miz bizda olmosli кирка. Olmosli кирка 1561 ta blok buzdi. Oxirgi кирка bizda nezeritli кирка. Nezeritli кирка bizda 2031 ta blokni buza oldi.